Assalomu alaykum kuzatuvchilari. Qashqadaryo viloyati Nishon xalq banki mana 9 dan bitta o'tdi. Maylis boshlandi mana. Kassada, apparatda hech kim yo'q. Mana xalq. Mana. Bank tijorat bank, lekin xalq uchun ishlash kerakmi? Qani bular? Qani birorta odam qani? Yo maylis vaqti prezident aytadi, maylis bo'lmasin. Vaqtida maylis bo'lsin. 4 dan keyin odam bo'lmaydi deyarli xalq bu yerda. Lekin 4 dan keyin maylis o'tkazsin mana. Kassa hamma joyda odam yo'q. 9 dan 2 ta o'tdi mana vaqt. To'g'rimi xalq? To'g'ri gapiryapmanmi? Shuncha odam kutib o'tiribdi mana. Ana shuncha odam. Bu bank xalq uchun xizmat qilmasa kimga keragi bor? Pensionerlar bor, yosh bolalar bor. Yuqoridagilar bular bo'yicha chora ko'ringizlar mana. Hech kim yo'q mana. Kassada ham hech qanday joyda. Yo bular mayli qilsin, yo xalq uchun xizmat qilsin. Mana maylis qilishyapti.